Assalamu aleyküm kadirli teletomoshabinlar. Bugün taqdirlarda qanday mavzu ko'tarilarkin deb kutyapsizmi? Ishoning. Bugungi hikoyamiz ham sizlarni befarq qoldirmaydi. Atrofidagi insonlar voqea hodisalarga boshqacha ko'z bilan qarashsa ajab emas. Zaynab Murodovna shoshilinch bemorni olib kelishdi. Avtohalokatga uchragan, ahvoli juda og'ir, ko'p qon yo'qotgan. Darhol reanimatsiyaga tayyorlangan yaqinlar shu yerdami? Ha, shu yerda sizni kutib turishibdi. Yaxshi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Men bemorni dadalar bo'laman. Iltimos, o'g'limga yaxshi qarang. O'g'lim yaxshimi? O'g'lingizga o'zimiz yaxshi qaraymiz. Hamshiralarga tayinladim. Rahmat sizga. Umringizdan baraka toping. Yaxshi kunlaringizga qaytaraydi. Nima yordam kerak bo'lsa, menga aytaverasiz. Faqat o'g'limga qarang. Biz 10 yil deganda farzandli bo'lganmiz. Bitta o'g'lim. Iltimos sizdan uni umrini saqlab qoling. Qo'ldan kelgan hamma ishni qilamiz. Xo'p, rahmat. Qolgan Allohdan. Xo'p, duo qilib turing. Duo qilaman. Albatta duo qilaman. Rahmat sizga. Doktor, yaxshimisiz? Bolam yaxshimi? Uni ko'rsam bo'ladimi? Yo'q, mumkin emas. Bemor og'ir jarrohlik amaliyotini boshdan o'tkazdi. Ahvoli biroz yaxshi emas. Hushiga kelishini kutamiz. Qachon hushiga keladi? Bilmadim. Ahvoli o'nglansa palataga olamiz. Hozircha kutishimiz kerak. Xo'p. Nima desangiz roziman. Faqat bolam tuzalsa bo'ldi. Duo qilib tursangiz hammasi yaxshi bo'ladi. Ha, albatta. Albatta duo qilamiz. Agar biror yordam kerak bo'lsa, hamshiralarga aytarsiz. Meni boshqa bemorlarim bor. Agar biror bir dori-darmon kerak bo'lsa, bemalol tortinmasdan menga aytavering. Faqat bolam tuzalib ketsa bo'ldi. O'zimiz aytamiz. Assalomu alaykum dada. Keldik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom jonim qizim, yaxshimisiz? Ha. Yaxshi borib keldingizmi? Ha. Qalay bog'cha? Sal. Uxladingizmi? Ovqatlandingizmi? Ha. Boring endi kiyimlaringizni almashtiring, xo'p? Keyin gaplashamiz. Xo'p bo'ladimi? Xo'p bo'ladimi? Bora qoling. Dada, o'tirasizmi? Yo. Tinchlikmi? Kayfiyatin yo. Yo, hammasi yaxshi. Bugun og'ir kun bo'ldi. Bemorlar juda ham ko'p. Ha. Shunga menimcha. Ha. Deb bo'lsa, bir ikki kun uyda qolib dam olar. Dadasi, bir ikki kun emas, bir soatgina uxlasam hammasi o'tib ketadi. Ha. Unday bo'lsa, sen yotib damingni ol. Bollaga o'zim qarayman. Mayli. Rahmat dada. Ha. Yaxshi ham borsiz. Xudo o'zingizga shukr. Zaynab Murodovna, kechagi bemorning kasallik varaqasini olib keldim. Okay. Avtohalokatga uchragan yigitmi? Ha, o'sha. Kecha biroz harorati ko'tarilib, qon bosimi tushib ketibdi. Navbatchi shifokor kerakli yordamni ko'rsatdi. Hushiga keldimi? Yo'q, hushiga kelmadi. Ota-onasi ham uja qoqmay yo'lakchada tong ottirib chiqishdi. Tongga yaqin onasini ham qon bosimi ko'tarilib ketdi. Uni ham palataga joylashtirdik. Tushunarli. Men yaxshilab tanishib chiqib, o'zim ko'rikdan o'tkazaman. Siz boravering. Xo'p.
Taqdirning ishlari qiziq. Bir umr nafratlangan odamim qarshimdan chiqib turibdi. Tag'in mendan yordam so'rayapti. Yillar davomida uni uchratishni kutdim, ammo endi ko'zingni och. Ey. Tirimsan? Ko'zingni och. Ko'zingni och. Yaxshimsan? Ey, kim bor? Yordam beringlar. Ey, ko'zingni och. Mahbud. Dadamga qo'ng'iroq qilishim kerak. Hey, kim var? Zeynep. Onası? Qani qizimiz Zeynep nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Reanimatsiyada deyishyapti, kirish mumkin emas ekan. Kirgizishmadi, mani kirgizishmadi. Qaysi iflos uribdi? Mashinada kim ekan? Rulda kim ekan? Senmi qizimni mashinada urib ketgan, ha? O'pkangni bosib yursang bo'lmaydimi, ha? O'pkangni bosib yursang bo'lmaydimi? Ha, bosing dadasi. O'ldiraman, tushundingmi? Bo'ldimi, siz bosing, kirishimiz kerak. Ataylar bo'lgan. Sen to'g'risi bosmagansan. Ataylar qizim bosib ketgansan. Nasi bo'ldi? Do'stingmi? Ha? Sen qildingmi? Siz kirishimiz kerak, boshim bakorga yuring. Senga gapiryapman. Ataylar qildingmi? Dadasi, shifokorga kirishimiz kerak. Balki biror gapi bordir, iltimos qiling. Bosh shifokor oldida nima qilamiz? Shu oldiga kiraylik. Nimaga? Siz o'pkangni bosib mashinani haydasang bo'ladi-ku, ha? Bakar qizimga bir narsa bo'lsa, seni ham sog' qo'ymayman, tushundingmi? Sog' qo'ymayman. Xo'p, yuring, shifokor sizni kutib o'tiribdi. Hammasini bir boshdan tushuntiradi, yuring. Yuring, dadasi. Dadasi, iltimos kirishimiz kerak axir, yuring. Yuring dadasi. Yomon pishiq bola ekan. Hammasini og'zini yopdi. Otasini qo'li uzun ekan-da. Qayoqqa uzatsa qo'li yetyapti, boyni bolasida. Lekin bizga yordam uchun taklif qilingan puli kam emas dadasi. Bemalol katta qizimizni to'yini o'tkazamiz, uni seplariga ham yetadi. Shuncha pulni qayerdan olamiz deb o'ylanib o'tirgandik. Dadasi, olamizmi? Bilmadim, onasi bilmadim. Bilmadim, boshim qotib qolgan. Hali qizimizni dori-darmonlariga ham pul kerak bo'ladi. Agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa, pulni olishimizga to'g'ri keladi. Shifokorlar, qizingiz ahvoli yaxshi, birozdan o'tib ketadi. Haligi bizni xotirjam qilishdi-ku. Demak ahvoli yaxshi, qizimiz yurib ketadi. Yaxshi bo'ladi dadasi. Ko'ramiz onasi. Vaziyatga qarab ish qilamiz. Nima bo'lganda ham qizimiz tuzalib ketsin.
Ey Xudo. Ehtiyot bo'l qizim. Sekin, hali to'liq yurishga ruxsat yo'q. Xo'p, oyi. Sekin yuraver. To'xta. Xonasiga qizimizni olib borib yotqizgan. Qani ehtiyot bo'l. Ushla, eshikni ushla. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz aka? Tuzimsiz? Ha, sog'-salomatmisizlar? Bir yo'qlagani keluvdim. Dadasi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Yaxshi kelibdilarmi? Haligi mana bu mana bu xaltada doktor yozib bergan dorilar. Endi nazoratda bo'lib turlar ekan. O'shaning uchun bunda ham arzimagan narsalar. Tushkunlikka tushmanglar. Hammasi o'tib ketdi. Hozir. Mana bu ham arzimagan. Men o'g'limi nomidan yana bir bora sizlardan kechirim so'rayman. Bizni kechiringlar. Biroz erkalatib yuborgan ekanmizda. Ha. O'g'lingizga qarab yuring. O'pkasini bosib olsin. Xo'p. Yana bir boshqa narsalarni boshlab yurmasin tag'in. Xo'p. O'g'lim ustidan shikoyat qilmaganligingiz uchun sizga ham rahmat. Biroz bexabar qopmizda shunaqa bosar tusarini bilmay qopti. Erkaroq o'sganda bundan buyog'i siz aytgandek qattiq nazoratda bo'lamiz. Bəli. Rahmat. Bəli, sağ olun. Sən kirəver. Hazır kirəm. Dorimni ham qo'shib olib keling. Nima bo'ldi? Hali ham o'tib ketmadimi og'riq? Yo'q, qattiq og'riyapti. Kel, bu mazni surib qo'yay. Hali to'liq tuzalib ketguningcha shifokor og'rib turadi degandi. Ta'sir qilmaydi, dori bering, oyi. Doğru kaldırırken şey sen mi? Hmm. Eh, doyum ey. Ayı. Hmm. Beni uvarken yiğit. Cevap geldi ki tartıldı mı? Yok kızım. Neye ayı? Men to'g'ri yo'ldan kelayotgandim. O'zi katta tezlikda kelib urvordi-ku. Qizim, u yoshgina yigit ekan. Qamatganimiz bilan nimadir o'zgararmidi? Taqdiringda shukrlar ham bor ekan, bolam. Hali ham u bolaning ota-onasi insofli ekan. Butun xarajatlari, dori-darmonlarini ko'tarishdi. Kasalxonaning ham xarajatlarini ko'tarishdi. Yana dadanga anchagina pul berishdi. Haligi yordam bo'lsin debdi qizim. Ha, tushunarli. Shuning uchun shikoyat qilmabsizlar-da. Qizim, ahvolimizni ko'rib turibsan-ku.
Agar ular yordam bermaganda, biz shuncha pulni qayerdan olardik? Ahvolimizni ko'rib turibsan o'zing. Uni ustiga opayni ham uzatamiz deb turibmiz. Oyi, menchi? Meni mana bu tortayotgan azoblarimchi? Ertaga yurib ketamanmi yo'qmi? Unday dema qizim, yurib ketasan albatta. Xudo xolisi ko'rmaganday bo'lib ketasan. Bu voqealar hali esingdan ham chiqib ketadi. O'zim o'rgilib qizim. Dadasi? İşe gidiyorsunuz mu? Ha, işe boray. Ne oldu işte? Haligi Zeynep'te ahval ağırlaş yaptı. Bitti ayağını basamı yaptı. Bir şifokorga ko'rsataylik dadasi. Ahvolni o'zing ko'rib turibsan. Yaqinda katta qizingni uzatdik. Cho'ntagimda bir so'm pulim qolmadi. Mayli, oyligimni olay, undan keyin ko'rarmiz, o'ylab ko'rarmiz. Haligi dadasi bitta gap aytmoqchi edim-da. Haligi bolaning otasi bor. O'sha bilan bir ko'rishing. Balki yana yordam berar. Zaynab juda qiynalyapti. Uni ko'rib yuragim ezilib ketyapti. O'zim ham shuni o'ylab turdim. Qandoq bo'lar ekan? Shuncha yordam berdi, pul ham berdi, har tomonlama yordamlashdi. Yana so'rasam, insofdan emas. Dadasi chiqmagan jondan umid. Yana bir urinib ko'ring, iltimos. Mayli. Bu so'rab ko'raychi. Uy ham ishxonamga yaqin joyda edi. Shunday qiling dadasi. Shuna kirib o'tay. Şerdan'ın bir zatını hem konuşmak gerekirdi. Yaxşı, bortu. Yaxşı, bortu gireyim dadası. Anvar Eke? Ye. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yaxşı mısınız? Yaxşı mısınız Eke? Rahmat, rahmat. Tanı gendirsiniz bana. Ha. Oldingizga bir iltimos bilan kelgandim. Xo'sh, shu qizimizni oyog'i yana qiynayapti. O'shanga ozgina puldan yordam qila olmaysizmi? Iloji yo'qmi deb keluvdim. Endi meni ham eshiting. Men sizga bergan pulga bitta mashina olib bilsa bo'lardi. To'g'rimi? Xullas, qizingizni davolanishiga bemalol yetardi. Ha. To'g'ri aytyapsiz, lekin biz uni majbur bo'ldik boshqacha ishlatishga. Qizimiz o'zi tuzalib ketadi deb o'ylabmiz. Xato o'ylabsiz-da. Men o'sha pulni sizning qizingizning muolajasiga deb bergan edim. Endi uka o'zingizlar puldan to'g'ri foydalanmagan bo'lsanglar, ayb menda emas-ku, to'g'rimi? Biz shu narsalarni hisobga olmamizda. Aybimiz shu. Endi siz ham to'g'ri tushuning. Bu yog'i siz ishingiz. Hamma ham menchalik yordam bermaydi-ku, to'g'rimi? Uzr, meni yig'ilishim bor edi. Xafa bo'lmaysiz. Oyi, meni ko'rgan shifokor nima dedi? Oqsoqlanishim tuzalar ekanmi? Ozgina vaqt kerak deyishdi qizim. Ha, mayli. Asosiysi og'riqlardan qutuldim-ku. Og'rimayaptimi? Yo'q, shunisiga ham shukr. Xudo xolasa oyog'ing butunlay tuzalib ketadi. Bolam? Ha. Oyi, siringiz qani? Ko'rmayapti. Ha, yechib qo'yuvdim. Quloqim nazgina og'ritdi. Ziragi sotdingizmi?
Senden bir nimani yaşırıp bulmaydı ya. Darrov sezasan ha kızım. Yosh bo'laymiz moyi. Hali yaxshi o'qishlarda o'qib, katta shifokor bo'laman. O'sha paytda sizga bunaqa zirilardan 100 tasini beraman. O'zim oyog'imni ham davolayman. Inshaalloh. Endi esa biroz dam ol, xo'p. Ko'p urinmagin, uxla. Xo'p, ayi. Men yoningda o'tiraman, xo'p. Assalomu alaykum. Sardor aka, yaxshimisiz? Alo. Yaxshimisan, Zaynab? Ha, bo'ladi, yaxshi. Qo'ng'iroq qilmay ketdingiz. Tinchlikmi? Biroz ishlarim ko'payib ketgandi. Ha. Juda o'zgarib qolgansiz. Men bilan qanaqadir sovuq gaplashyapsiz. Aytsam ekan, Zaynab, sen yaxshi, chiroyli qizsan. Faqat oyim qiz topib qo'ygan ekanlar. Shunga senga qanday aytishni bilmayotgandim. Ha. Shunaqami? Aldab nima qilasiz? Sizga cho'loqlanib yurishim yoqmayapti. Ha, shuning uchun ham oyingiz meni kelin qilish xohlamadilarmi? Keldingmi? Yaxshimisiz? Rahmat onajonim. Yaxshi keldingmi? Yaxshi. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi, onam. Darslaring tugadimi? Ha, tugadi. Tushlik qilib oldingizmi? Tushlik qilib oldim. Ishga chaqirishdi. O'sha yerga ketyapman. Ha. Qiynalmayapsanmi, qizim? Yo'q, dadajon, rahmat. Demak, hujjatlarni tibbiyot oliygohiga topshirasanmi? Shifokor bo'lmoqchiman. O'z oyoqlarimni o'zim davolamoqchiman. Ilohim, niyatlaringga yet qizim, niyatlaringga yet. Biz ham qarab turmaymiz. Shifokorga ko'rsatamiz seni. Hali oyog'ingni to'la tuzatib olamiz, xo'pmi? Xudo xohlasa, dadajon. Bo'pti qizim. Kirib ovqatlanib olgin. Xo'p, yaxshi aytib oling. Kira qol. Assalomu alaykum ajon. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshimisan qizim? Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi? Ha, bo'ladi. Ishing tugadimi? Bugun og'ir kun bo'ldi. Bemorlar bir ham ko'p oyi. Ha, endi qo'li yengil shifokor bo'lgandan keyin kelishadi. Ha, aytganday, qo'shni davlatlardan ham kelishayotgan ekanmi? Shunaqa oyi. Hamman dardiga shifo topishiga sababchi bo'laman-u, o'zimni dardim kelganda ojizman.
sabır qilgan, shukr qilgan shu holingga ham qizim. Haqsiz oya, faqat ba'zida alam qilib ketadi. Qizim, anchadan beri bir gap aytmoqchiman. Bo'ldi endi, yoshing o'tib qoldi qizim. Oilani o'ylaydigan vaqt keldi. Oya, yana shu gapmi? Ha nima bo'pti? Seni bu dunyodan tog' o'tishingni xolamayman men. Shuncha paytgacha u yoqdan bu yoqdan kelayotgan sovchilarni qaytarding. Yetar endi. Oya, oyog'im ahvolini o'zingiz yaxshi bilasiz. Undan keyin unchunchasi ko'nglimga ham yoqmayapti. Kecha kelgan sovchilarchi. Salgina duduqlanar ekan yigit. Lekin yaxshi bolaga o'xshaydi. Yana shu gapmi, oya? Nima bo'pti duduqlansa? Esi joyida bo'lsa bo'ldi-da. Xo'p, oya. Bir uchrashib ko'r. Xo'p, siz uchun uchrashib ko'raman. Faqat boshqa unaqa demang, oya. Men seni baxtli bo'lishingni xohlayman axir. Rahmat, oya. Unda men kiyinib chiqay. May. Joy qo'yarman. Assalomu alaykum. Valaykum assalom. Uzr, ishxonada ushlanib qoldim, ruxsat berishmadi. Yo'q, turib qo'yganim uchun. Yo'q, yo'q. Joyida. Siz mas'ulmisiz? Yaxshi. Men Zaynabman. Yaxshi. Mumkinmi? Bo'ldi. Zaynabxon, sizni avval ham bir necha marotaba uchratganman. Lekin oldingizga kelishga haddim sig'masdi. Duduqlanganim uchun menga yo'q desangiz kerak deb o'ylabman. Aslida juda ko'p uchrashuvga chiqqanimda meni oxirgacha eshitishmaydi. Asabiylashib ketishadi. Menga ishoning, sizni dunyodagi eng yaxshi ayol, baxtli ayol qilaman. Bu yoqiga sizni endi har doim eshitaman. Hech xijolatga o'rin yo'q. Bemalol gapiravering. Men juda ham sabrliman. Rosta. Rosta, rosta. Xo'sh, aylanamizmi? Ketdik. Mashina. Ket. Haligi ukam erta ishga ketadi. Kelin hali uxlayotgan bo'lsa kerak. Yosh bolasi bor, tushunsa bo'ladi. Tushunaman, tushunaman. Hech xijolat bo'lmang. Siz ishga ketavering, kech qolmasdan. Men o'zim bu yerlarni yig'ishtirib, keyin ishga boraman. Ishga ket. Yo, yo. Misam? Yarım saat vaqtim bor, ulguraman. Yaxshi. Endi choy ichasizmi? Unda men ketdim. Yaxshi, borib keling. Opajon, hali ishga ketmadingizmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Idish tovoqlarni yig'ishtirib, keyin ketaman turgandim. Yaxshi dam oldingizmi? Voy, rahmat. Qo'yavering, o'zim yuvib qo'yaman hammasini. Qo'ymaydi, siz ham tushunaman, bola bilansiz. Qani, oling. Rahmat. Haliga Opajon, bilaman, ishlaringiz juda ham ko'p. Haliga ko'chada yurganingizda sal o'zingizni tutib olib yursangiz bo'lar ekan. Qo'shnilar o'zingiz juda ham oqsoqlanib yurishar ekan deb aytishdi. Nima? Ulaman cho'loqligim bilishmasmidi? Bilishardi, bu darajada deb o'ylashmagan bo'lsa kerak. Bu
ular da muammosi, meniki emas. Birovlarning fikri men uchun umuman qiziqmas. Endi shu mahallada yashaganingizdan keyin odamlarning gap so'ziga ham qarash kerak-da. Qo'shni bo'lsa, qo'shniligini qilishsin. Meni muhokama qilish ularga qolgani yo'q. O'zi ichidan sir ketdi-ku, tag'im bildirmaslikka harakat qiladi. O'zing bitta cho'loq bo'lsang, nimaga katta ketasan? Hayronman. Sinim mendan ancha yosh bo'lsa ham zahargina ko'rinadi. Idish tog'larni hammasini tashlab o'zi yusin deganmi? Hamayla. Yuvib qo'ysam hech qayerim kamaymas. Yarim soatda hammasini qilib tashlayman. Iroda xonmi? Tinchlikmi aka? Irodaxon? Irodaxon? Irodaxon, nima bo'ldi? Bajon. Yaxshimisiz? Voy, hamma yog'im zirqirab, mazam bo'lmayapti. Maziz bo'lmayapti? Oy, xo'jayinimga qo'ng'iroq qildim, yetib kelib qolsalar kerak. Voy, bo'lmasam. Issig'ingiz baland-ku, hozir. Bizga o'xshaydi. Hozir dori olib kelaman, shoshmay turing. Hozir. Dormi giovani? Oh, hop. Ichi. Yaxshimi ahvolingiz? Voy. Uf. Qani, tomog'im juda ham qattiq og'riyapti. Shoshmaydi. Og'zingizni shuncha bitta ko'ring. Qo'lingiz oling, qani. Biroz qizargan. Zudlik bilan vor vrachga borishimiz kerak. Rostana. Og'riq bormi? Ha, juda ham qattiq. Siz o'ranib yotib turing, xo'p. Men issiqini massava qilaman. Achiqqina qilib qatiq solib ichasiz, xo'pmi? Voy, xo'p, rahmat opajon. Haligi bolalar ham bog'chada qolib ketishuvdi. A, bo'ldi. Ovqatni solib qo'yib, o'zim borib bog'chadan olib kelaman. Rahmat, baraka toping. Yoting, o'ranib yoting. Hozir, hozir ismingiz ham tushib qolsa kerak. Qanimga yana bir qo'ng'iroq qilib ko'raman. Xo'p, rahmat sizga opajon. Voy, ona kasal bo'lmasin ekan. Baraka toping. Voy, assalomu alaykum opajon. Opajon, assalomu alaykum. Voy. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? O'zingiz qalaysiz? Yaxshi. Yaxshi bo'lib qoldingizmi? Ha, bugun ancha yaxshiman, rahmat. Rahmat, yaxshi. Opajon, qani keling. O'zim qilaman bu ishlarni. Bugun meni dam olish kunim. Dam kunimda sizlarga biroz yordam beray. Hamma yonni artib yig'ishtirishga. Ha, baraka toping. Unda menga nimadir ish bormi, yordam beraman. Yordam bergisi kelayotgan bo'lsa, mantiga xamir qoring. Erkaklar bugun uyda. Ularni ham bir xursand qilamiz. Manti erkamizda. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. O'zini ham mantiga ko'nglim ketayotgandi. Bo'ldi opajon, xo'p. Undachi, mantidan keyin bolalarni ko'chaga olib chiqib kelsak, nima deysiz? Voy, Irodaxon, yaxshi bo'lardi. Qachondan beri chiqaman deyman, ish uy, ish uy, hech qolmayman. Bo'ldi. Unda mantidan keyin maza qilib aylanib kelamiz. Xo'p, siz boshlayvering. Men tugatib o'taman. Xo'p, opa, charchamang. Xo'p, xo'p. Dadasi. Chaqirtirgan ekansiz. Oy. Nima gap?
yangi mehmonimizni. Xo'sh. Qadam qutluq kelar yangi o'xshaydi. Voy. Uncha yaxshi. Nimaga unaqa deyapsiz? Xonada menga yangi uy berishar ekan. Xo'sh. Shunga. Mansur aka rostdanmi? Ha. Voy. Voy, buncha yaxshi. Voy, Xudoga shukr. Qachon berishar ekan? Shahar markazdan berishar ekan. Katta uy ekan. Keyingi oyda uy topshirishar ekan. Nima? Keyingi oy? Ha. Buncha tez. Hali uni ta'mirlash ishlarini ham qilish kerak. Yo'q, menimcha tayyor uy berishadi. Voy, buncha yaxshi. Xudo xohlasa, farzandimiz yangi uyda tug'ilar ekan-da. Ha, yangi uyga yangi mehmon yarashadi. Xudo xohlasa, voy, buncha yaxshi. Rosa xursand qildingiz dadasi. Ha, ertalab qulpni yeyman deyotgandi. Men yegim kelmayapti, bo'ldi, o'tib ketdi. O'sha payt edi. Yo'q, men hozir tezda kelaman. Sizga qo'ying. Olib kelaman. Xudo, o'zingga shukr. O'zingga shukr, Xudoyim. Shu paytgacha alam, nafrat bilan yashadim. Mansur akaga ham, ota-onamga qasmi-qastiga turmushga chiqdim. Lekin sen meni shunaqangi insonga ro'baro qildingki, Allohim. Yillar davomidagi alamlarim tarqab ketdi. Hammasini unutdim. Cho'loqligimga ham ko'ndim. Uni qandaydir bir nuqson emas. O'zimni bir odatim deb qabul qildim. Endi esa mana 30 dan oshib onalik baxti bilan siylayapsan. O'zingga behisob shukr. Irodaxon. Voy opajon, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi kelyapsizmi? Xudoga shukr. Charchamadingizmi? Voy, charchoqni gapirmang. Va nihoyat tug'ruq ta'tiliga chiqdim. Voy, rostdanmi? Voy, juda ham yaxshi bo'pti. Endi maza qilib dam olasiz. O'z juda ham charchab ketgandingiz. Dam olish qayoqda deysiz? Yangi uyga ko'chishni hal rejalashtirish kerak. Narsalarni tashish kerak, kiyimlarni joylashtirish kerak. Oho. Voy, nimaga endi yangi uyga ko'chasizlar? Mana shu uyda birga maza qilib yashaymiz-ku. O'zim ham shuni xohlab turibman, lekin mulla akangiz yangi tug'iladigan farzandimiz yangi uyda tug'ilsin. Yana shaharni o'rtasida bo'lgani uchun har tomonlama qulay deb qo'ymayaptilar. Ha, tushunarli. Endi birga yashasak, chaqaloqni ham birga katta qilardik deyman-de. Hech xavotir olmang, hali yordamga chaqiraman. O'zim shifokor bo'lsam ham farzand tarbiyasi, uni qanday qilib katta qilishini bilmayman. Baribir siz har holda bilasiz. Ha, albatta. Ikkita bolani katta qilib, qo'lim ancha kelishib qolgan. Xavotirami, hammasi zo'r bo'ladi. Sizga qarashayman, Irodaxon. Yo'q. Bo'ldi, ham ish qilib bo'ldim. Unda men kiyinib chiqay. Haliga siz kiyimlaringizni tez almashtirib chiqsangiz, tushlikda baliq qovurganim, sizga ham olib qo'yganman. Voy, baliq. Voy, Irodaxon, baraka toping. Bola, yetaring bo'ladi, opajon. Bo'ldi, hozir kiyinib chiqaman. Haliga, opajon, yana bir gap. Siz bu uyga kelganingizda kelinoyimlar ovsining shifokor. Sen bo'lsa hech qayerda o'qimagansan. Unga qattiqroq turganda, miyamga quyishganda, shunga bo'lar bo'lmas gaplar gapirganim uchun mendan xafa bo'lmang, xo'p. Voy, Irodaxon, hali ham shuni eslab yuribsizmi? Men allaqachon unutib bo'lganman bu gap so'zlarni. Qo'ysangizchi. Voy, rahmat kattakon. Hozir chiqaman. Xo'p, tezroq chiqing. Ko'proq ish qilib. Hozir. PUBG ham o'ynaymiz, xo'p? Xo'p.
şu adamını deyip bir umurga çoluk bulup kaldım. Kança kemsitişti, xorlaştı, üstümden kuluştu. Hiç kimge koşul almadım. Hammasiga şu aybdor. Nega endi? Nega endi çekken azoblarimni unutishim kerak? Nega uni kechirishim kerak? Yo'q. Bolangga bir nima bo'lsa chiday olasanmi? Men ko'rgan azoblarni sen ham ko'r. Ko'rishing kerak. Ko'rishing kerak. Seni otang sabab bir umrga cho'loq bo'lib qolganman. Cho'loq. Cho'loq degan nom chiqarganman. Tushunyapsanmi? Meni eshityapsan-a? Bilaman. Meni eshitasan. Hamma ustimdan kuldi, masxaraladi. Cho'loqligim uchun mendan voz kechishdi. Nega endi senga yordam berishim kerak? Ayt, nima uchun? Qo'y Zaynab. Qo'y. Shaytonga hay ber. Sen unday odamlardan emassan. Xudoyim, o'zing kuch ber. Mumkinmi? Marhamat, o'tiring. Sizga rahmat aytish uchun kelgandim. Hamshiralardan eshitdim. O'g'limning hayotini saqlab qolish uchun qo'lingizdan kelgan hamma ishni qilibsiz. Bu bizning burchimiz. Sizga shu vazifangizni sidqidan bajarganingiz uchun rahmat aytmoqchiman. Salomat bo'ling. O'g'limni xushiga kelganini eshitib dunyolarga sig'may ketdim. Ayolim ham sizning haqingizga duolar qilib rahmatlar aytdi. Sağ olun. Sizge qanday rahmat aytishimni bilmayman. Xursandchiligimni siz bilan bo'lishgim keldi. Meni xursand qilgingiz keldimi? Nima desangiz, qo'limdan kelgan hamma yaxshilikni qilishga tayyorman. Yaxshi. Unday bo'lsa siz tufayli yo'qotgan yillarimni qaytarib bering. Umrimni qaytarib bering. To'kilgan ko'z yoshlarimni qaytarib bering. Mana bu oyog'imni qaytarib bera olasizmi? Tushunmadim. Nimalar deyapsiz? Tanimadingizmi? Yoshligingizda balki boshqacha bo'lgandirsiz. O'pkangizni bosolmay mashinani bosib haydagansiz. Shuning uchun tanolmayotgandirsiz. Lekin men sizni juda ham yaxshi taniyman. Umrim davomida sizni unutmaganman. Trimsal, ko'zingni och. Hey, ko'zingni och. Nahotki siz o'sha qizsiz. Ha. Qaray, taqdirni hazilini. Hayolimga ham kelmagandi. Menga
sizni yaxshi bo'lib ketgandi deb aytishgandi. Dadam shunday degandi. Dadangiz. Dadangizga salomni yetkazib qo'ying. Mening yig'ilishim bor. Zaynabxon, to'xtang. Ha, sizmi deysiz? Ha, meni kechiring. O'shanda men yosh edim. Nima qilayotganimni bilmasdim. Oqibatini o'ylamasdim. Lekin hayot ko'zlarimni ochdi. Ketma-ket farzandlarimdan ayrildim. Bu o'g'lim tilab-tilab olgan farzandim. Shunga iltimos meni kechiring. Kechagi gaplarni hammasini sizga alam ustida gapirgandim. Aslida menda hammasi yaxshi. Baxtimni topganman. Yaxshi turmush o'rtog'im, oilam bor. Xavotirga o'rin yo'q. Demak, meni kechirdingiz-a? Kechirganman. Allaqachon kechirganman. Rahmat sizga. O'tgan ish o'tib ketdi. Bu yog'iga endi faqat yaxshilikni tilab yashashimiz kerak. O'g'lingiz sog'ayib ketsinlar. Rahmat. Mana azizlar, hammasi qanday yakun topganini o'zingiz ko'rdingiz. Bugungi hikoyamiz sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, o'ylashga, fikrlashga undagan bo'lsa, bundan bag'oyat xursandmiz. Xonadoningizga tinchlik, xotirjamlik tilab, keyingi dasturlargacha xayrlashamiz. Omon bo'linglar.